Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, sotiladigan buqachalar bor ekan. 2026-yil 6-iyun, hafta kuniga shanba. Sotuvda buqachalar bor. Черный пестрый bor, semental, qizil angus, Mickey Mouse buqachalar sotiladi ekan, sotiladi. Bular narxi donalabga 22 milliondan 30 milliongacha. 30 millionga mana bu kattalarida. Bu qanaqa? Soni 20 ta, donalabga 22 milliondan 30 milliongacha. Bularni hammasini, mana shu 20 tasini bir joyga olgan, bir joyga olsa, 20 tasini bir joyga 26,5 milliondan O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz, xudo xohlasa. Shu 20 tasini bir joyga olganga 26,5 dan O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Mana yeyishlar. Серьезно. Mollar tani joni, hamma narsasi sog'lom mollar. Xudo xohlasa, Allohdan baraka topadi.